O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-14 mart kungi huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan viloyatning barcha shahar tumanlarida huquq buzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan keng qamrovli tadbirlar tashkil etildi. Bu galgi profilaktik tadbirlar ham Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining ko'rsatmasiga asosan barcha shahar tumanlaridagi mahallalar hududida hamda aholi gavjum joylarda tashkil etilishi haqida yo'riqnomalar o'tkazildi. O'tkazilgan huquq buzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlarida sektor rahbarlari, mahalliy hokimliklar, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar, sog'liqni saqlash, ta'lim boshqarmalari, hududiy gaz va elektr ta'minoti korxonalari hamda boshqa mutasaddi idoralardan xodimlar jalb qilinib, ishtirok etdilar. Olib borilgan tadbirlar davomida obod mahalla, xavfsiz mahalla tamoyili asosida joylarga chiqilib, aholi muammolari yaqindan o'rganildi. Xususan uyma-uy yurish jarayonlarida mahalla hududida yashovchi ijtimoiy ahvoli og'ir, oilasida nogironligi bo'lgan, yakka yolg'iz yashovchi fuqarolarning xonadonlariga borilib, ularning holidan xabar olindi. Tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan shaxslarni yashash xonadonlariga ham tashrif buyurilib, zarur ijtimoiy tibbiy yordamlar ko'rsatildi. Aslida inson bir tayinli ishni mahkam ushlab, oilasi va yaqinlarining farovon yashashiga chin yurakdan yondashsa, uning bekorchi nasllarga vaqti bo'lmaydi. Hamma balo esa bekorchilik ortidan kelib chiqadi. Xalqimizda o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan purma'no hikmatli so'z bor. Albatta, bu bejizga aytilmagan. Ko'p qavatli uylarda yashovchi fuqarolar, savdo va boshqa maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari egalari bilan o'g'rilik va boshqa turdagi jinoyatlarning qurboniga aylanib qolmaslik, savdo do'konlarini qarovsiz qoldirmaslik, ularni zamonaviy kuzatuv kameralari bilan jihozlash, qurug'lash punktiga ulash bo'yicha tushuntirish targ'ibot ishlari ham olib borildi. Joylarda ichki ishlar bo'limlari tashabbuslari bilan otalik olingan yoshlar va probatsiya hisobidagi shaxslarning bandligini ta'minlash maqsadida mehnat yarmarkalari tashkil etilib, ularni o'zlari xohlagan yo'nalishlar bo'yicha ishga joylashtirish choralari ko'rildi. Probatsiya hisobidagi shaxslar o'rtasida qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish maqsadida uchrashuvlar tashkil etilib, ularni qiynayotgan masalalar bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilandi. Xotin-qizlar o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni barvaqt oldini olish, ularning bandligini ta'minlash hamda qiynayotgan muammoli masalalarni yaqindan o'rganish borasida ham samarali ishlar tashkil etildi. Joylarda tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish borasida tiq profilaktik tadbirlari o'tkazildi. Xususan keng jamoatchilik vakillariga jahl kesishi ortidan tig'li jismlari orqali sodir etilgan ayrim mudhish jinoyatlar hayotiy misollar orqali yetkazilib, fuqarolar xushyorlikka chaqirildilar. Sodir etilgan jinoyatlarning salbiy oqibatlarini aholiga yetkazish, fuqarolarga har qanday jinoyatga jazoning muqarrar ekanligini tushuntirish hamda ularni ogohlikka chaqirish maqsadida joylarda keng jamoatchilik vakillari ishtirokida jinoyat muhokama yig'ilishlari o'tkazildi. Bundan tashqari Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va Transport vazirligi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan haydovchilar bilan profilaktik targ'ibot ishlari olib borilib, qoidabuzarlarga nisbatan tegishli tartibda qonuniy choralar ko'rildi. Shu bilan birga yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan Damas transport vositalarining haydovchilari bilan yo'l harakati qoidalari va haydovchilik madaniyati, texnika xavfsizligi, shuningdek yo'l kira narxlarini sun'iy ravishda oshirib yurmaslik bo'yicha ham profilaktik targ'ibot ishlari olib borildi. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishga qaratilgan keng qamrovli huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlari viloyatimizning barcha shahar tumanlarida davom etadi.